Assalomu alaykum hurmatli treyderlar. Bugun 100 kunda 10 dollardan 150 ming dollargacha challenge'imizning 8-kuni. Xudo xolasa bugungi kunni ham yaxshi boshlab oldik. Endi xudo xolasa shu challenge'imizni davom ettiramiz. Mana hozir analizni xudo xolasa boshladik. Xudo xolasa analiz sell short savdo qilish kerak. Sell 8 kun oldin boshlashimdan oldin bu narsani o'ylamadim lekin. Bitcoin sell. Xudo xolasa mana hozircha bitimimiz zararda. Mana xudo xolasa foydaga chiqadi inshaalloh. Riskka amal qilamiz. Birinchi o'rinda riskka amal qilamiz. Stop loss и take profitlarni joyi-joyiga qo'yamiz. Shu liniyada nima bo'lgan bo'lsa, liniyada ochilgan bo'lsa, 1 ga 3 соотношениеda savdo qilamiz. Iloji boricha sizlar ham riskka amal qilib savdo qilinglar. Riskka amal qilmasalaringicha qiyin masala lekin daromadga chiqish. 1 ga mana 1 ga 3 соотношение. Men 1 ga 3 qo'yib qo'yapman. Bugungi foyda maqsadim hozir mana bugungi foyda maqsadim menimcha 2 dollar bo'lishi kerak. Yo'q, 1.80 dollar ekan bugun ham. Allohga shukr, men seryozni gap buni kutmadim. 8 kun oldin boshqacha emotsiya edi, hozir boshqacha emotsiya. Endi hozir birinchi o'rinda mani bugun balansim o'zi 16 dollar bo'lishi kerak edi. 32 dollar balansimda pul bor. Endi men 32 dollarga 32 marta savdo qilsam bo'ladi. Endi buni ko'raman hozir. Bu nima bo'lyapti, nima qo'yyapti? Men 1.80 dollarda yopishim kerakmi? 1.80 dollarda yopmayman lekin. Jichcha o'tkazaman 1.80 ni. Hozircha minusda 36 sent minusda. Kutamiz endi. Bugun xudo xolasa bu strategiyani yana ustida ishlayapman. Inshaalloh bunga yana narsa qo'shaman. Sizlarga maslahat, iloji boricha strategiyalar ustida ko'proq ishlanglar. O'shanda bitta strategiya har doim o'xshab beradi. Shoxdan shoxga sakrasalaring hech qaysi strategiya o'xshab bermaydi. Iloji boricha bitta strategiyani ushlanglar. ICT mi ICT, SMC mi SMC, klassika mi klassika bo'ldi. Bitta. Keyin iloji boricha riskka amal qilinglar. Mana men shu vaqtgacha riskka amal qilmasdan qilgan necha marta zarar qilganman riskka amal qilmaganligimdan. Men sizlarga bekordan-bekor riskka amal qilyapti demayapman. To'g'ri, foyda bo'lishi mumkin, zarar ham katta bo'ladi. Foyda bo'lganga yarasha. Xudo xolasa bitimimiz zararda, xudo xolasa. Nimaga zarardaligini aytsam, bu spread hisobiga zararda. Men metta ochgan bo'lsam, bu metta ochiladi. Shundaylar. Bu spread metta turadi. Yo'q, o'zi metta ochiladi, просто spread tepada turadi. Bu pastga tushganda bu 0 bo'ladi. 1 ga 7 pips stop lossda. Adashib ketdim. 7 pips spread. Nima deb o'ylaysizlar? Bu strategiya shu boshlayotgan challenge'im hali yaxshi bo'ladimi? Nima deb o'ylaysizlar?
$150 ming chiqarmikan? Menimcha chiqadi. Sizlar fikrlaring qanaqa? Yozib ketinglar-chi kommentariyaga. Har bittasini erinmasdan o'qiyman. Hozircha yana 94 sent, 95 sent minusda. Ammo yaxshi bo'ladi lekin $150 ming bo'lsa. Shu liniyada ham import откат qilishim mumkin. Shu yerdami? Mana shu yerdan bitta bitim ochib beraman. Обязательно riskka amal qilib, xudo xohlasa limit qo'yib beraman. Bitim oching, limit qo'yib berish. Nechi? 84 481. 81. 84 481. Tek profitimiz $3. Oldi menimcha limit. Ha, opti. Ikkala nimani ham hozir ikkala bitimimiz mana zararda. $1 60 sent. Nima deb o'ylaysizlar, ozmi bular? Nima bo'larkan? Voy, impuls berdi pastga. Stop qanday? Stop qilsa bo'lar. Seryozni gapiraman, yo broker aldayapti, yo birja aldamayapti mani borib. Mana qaranglar. Hali mana stopga chiqqani yo'q tepada. Meniki mana stopim bo'ldi bitta-bittaman. Nimaga oldi tushunmadim. Vashi tushunmadim borku. 566 to'ppa-to'g'ri qo'yganman. Nimaga oldi vashi tushunmadim borku. Besh yuz sakkiz. Bu vashi noto'g'ri ko'rsatyapti-ku. Vashi noto'g'ri. Nimaga noto'g'ri ko'rsatyapti bularda? To'g'ri ko'rsatadigan yo'q. Binance yaxshi to'g'ri ko'rsatamiz. 84 538. Noto'g'ri ko'rsatyapti ya.
sakkiz. Mana mana shu to'g'ri ko'rsatar ekan. Binance. To'xtanglar, cho'tan yetuvdi. To'g'ri ko'rsatyapti shekilli menimcha. Men desanglar mani spredim bor-ku. Voy dali. Spread hisobini olmoqchi. Onu. Ana, mana xato. Spread hisobini olinilmasa ham yomonda. 7 pips spread hisobini olib qo'yish kerak edi. Hozir men stopim minutda bo'lib qoldi-da. O'zi nima stopim minutda edi. Просто spread hisobi olinilmabdi. Mana yaxshilab ko'rib olinglar, mana sizlar ham bu xatoni takrorlab turmanglar. Har doim stop qo'yayotganinglarda, birinchi o'rinda stop lossni joylashtirayotganlaringda, take profitni joylashtirayotganlaringda spreadni ham inobatga olinglar. Nima bo'ldi endi? Hurmatli treyderlar, Bitcoin'da ishlaydiganlar bo'lsa, Bitcoin'da iloji boricha Binance'da ishlaganinglar yaxshi ekan. Chunki mana men hozirgi momentam mana qaranglar. Mani stopimni shu yerda oldi. Mana shu 38 da oldi. Mana 38 turibdi. High 38. Ha, mo Uanda yoki mana qaranglar. Uanda boshqa birjalar hali manipulyatsiyasi kuchli noto'g'ri ko'rsatyapti. Ko'ryapsizlarmi? 38 da bo'lgan bu 490 ko'rsatyapti. Noto'g'ri, vashi noto'g'ri ko'rsatyapti. Mana CoinPay. Mana 559 ko'rsatyapti. Vashi, mana 517 ko'rsatyapti. Vashi noto'g'ri ko'rsatyapti. Vashi noto'g'ri ko'rsatyapti. Chisti. Iloji boricha Binance ishlaganinglar ma'qul ekan. Hammaga manfaatli bo'lgandir. Sog' bo'lasizlar. Xudo xolasa bitimimiz hozircha foydada. Mana. 31 sent foydada. Davom etamiz. Mana xudo xolasa take profit tomon harakatlanyapti. Bizda mana ikkita tasdiq bor selga yurishiga. Down trendga aylanganiga ikkita tasdiq bor. Birinchi tasdiq Hand and Shoulders klassik analizda ana ikkita yelka bitta bosh bo'lgan и mana bu yerda to'plangan. Qarab turinglar. Shunday liniyaga olamiz. 5 minutlik o'tamiz. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Ana tepadan tushgan. Tepadan tushgan. Tars sana qarab turinglar. Mana tepadan tushyapti, to'planyapti. To'planyapti. И gaz. Tushundinglar? Mana bu shaxsiy strategiyadan tashqari klassikda ham tasdiqqa qo'shib yuborsa ham bo'laveradi. Iloji boricha klassikdan ko'p foydalangan yaxshi. Take profitimizni olishiga ham sal qoldi. Mana biz qaytdik. Hozir trading yo'q-a? Hali ochgani bitimimiz mana foydada yopildi. Mana ko'rsataman. Mana sabr degan narsa yomon. Sabr qilmaslik eng yomon narsa-da. Mana sabr qilmadim. Erta kunda bitimda yopib oldim mana. $1 foyda bo'ldi. Metlarda yopdim, mana shu o'rtalarda yopdim. Lekin oxirigacha tushmadim. Oxirigacha tushganimda $5 dan ortiq foyda bo'ladi. Hozir
Shu yerdan man payga bitta ochib ko'raman. Payda bitta foyda ko'rib, xudo xohlasa bugungi rejani to'ldirib damni olaman. Hmm, Bismillahirrohmanirrohim. Hozir biz nechi sent? 80 sent foyda ko'rsak, bugungi rejamiz to'ladi. Bugungi foyda maqsadimiz to'ladi. Xudo xohlasa 2 dollar ham qilib qo'ysa yarashadi uni bugungi. O'xshayapti to'g'ri-ku. Men o'ylashimcha. Bunday bo'lib turib, lekin tushib ketishi ham mumkin. Payt. Ishdan tushib ketishi ham mumkin. Oh, tashlab yubordik-ku. Mana treyderlar, hurmatli zo'r treyderlar mana. Hozir Bitcoin'da 10 dan 5 dan bitim ochdim, bayga mana hammasini yopdim. Bugungi foyda haliginda 1 dollar edi bugungi. Men hozir 3 dollar 44 sent foyda ko'rdim. Bugungi foyda maqsadi 1.80 dollar edi. 1 dollar 80 sent edi. Hozir 3 dollar 44 sent foyda ko'rdim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rishguncha savolinglar bo'lsa yoki biror taklifinglar bo'lsa, shu kommentariyada yozsalaring, xudo xohlasa sizlarga aniq javob qaytarishga harakat qilaman. Obuna bo'lib qo'yinglar, kuzatishda davom etinglar. Mana uni tepaga otib yubordi.